Do'stlar, sizlar bilan yana NSC. Bugungi videoda bizlar yana Counter boyagini сразу boshladim. Bittada сразу boshladim. Nimaga deysizlar? Vaqtim kam, shuning uchun bittada ikkita video qilib tashlamoqchiman. Mana tirilyapman. Mani bilmaydi. Hozir. Mana biladim, bilmaydim. Hozir kimni topadi? Karol, mana Karol. Karol. Karolni o'ldirib qo'ydim. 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 Endi sekin o'lgandan keyin o'lgan plan чёткий si, planni чёткий si. Hozir Karol meni kuzatib turibdi mani. Man uni o'ldirib qo'yganim uchun meni kuzatib turibdi. Meni kuzatib turibdi Karol. Aniq zudda-yu. Shuning uchun чётко o'ynab, o'zimni чётко o'ynab ko'rsatsam, man nimadir deb o'ylab siskali deb ana meni kuzatib turibdi. Mani o'lib qoldim. Ataylabdi. Xo'p, xo'p, kerak. İyi Voy, o'lib qoldim. Uzun bosib tashlayapti-yu. Manikilar o'lyapti-yu. O'zgartirishim kerak edi. Hozir man Karolni topaman, do'stlar. Karol qayerdadir turibdi, yuribdi. Yoki o'zi maxfiy yo'li bilan mana pulemyot olyapti. Mag'rur ketyapti, любой ni otaman deb. Ana yerga qarab ketyaptimi? Avtomat almashtiryapti. Hop, snayper, snayper, pulemyot, snayper. Jinni bo'lib qoldim deyman. Bechora. Yana i i i i i i boqyapti. Oddiy pistolet, yopo pistolet debmi? Nima qilyapti? Jinni bo'lib qoldimi deyman deb bari. Nimagadir Karolni topolmadik. Do'stlar, nimadir bo'lyapti. Ana unga, ana unga. Ana o'zi joyiga kelib oldi. E, otmasdan turib qochib ketdi-yu. E, e, jinni bo'lib qoldim. Kamerasi ketib qolyapti-yu. Menimcha u stream qilyapti. Stream. Manikilar o'ldiriladi tez-tez. Nima qilyapti? Jinni bo'lib qoldimi? E, e. Ot, ot. Uni ko'rganim yo'q. O'ylamayapti-yu. Man bo'lganimda ikkalasi o'ldirib qo'ygan bo'lardim. E, devorga otvordi. Pastga sakrash kerak. 89 жизнь qolibdi. To'g'ri ikki o'ynayapti. Pastga sakrayman deb o'lib qoldimmi havoda? Dubl qilib qo'ydi-yu, streamga tortdi uni, jonli efir manimcha. Jonli efirmi? Do'stlar, bilmayapman. Va ana endi u bilan boshqacha gaplashaman. Hozir bit mana nomer 1 avtomat topib olaman-da. Hozir u manimcha har doim u ichkarida bo'lsa, birinchi bo'lib qat qat bilan keladi, bilasizlar. Spider server visual easy. I chiqib ketdimi? I server visual easy. Voy, otib yubordi, do'stlar, nima qildi? Qaytadan ularni ko'rishga harakat qilaman. Qaytadan ularni ko'raman. Qayta i to'xtanglar, to'xtanglar. Xo'p, hozir manimcha u yana bir marta o'yin boshlaymiz deb umid qilaman, umid qilaman. Nima qilish? Hozir sal kutib turing, sal kutib tura qoling. Sal kutib tura qoling. Nimadir qilishim kerak-ku man. Nimadir qilishim kerak. Manimcha o'yin boshlamoqchi. Farqi yo'q, bitta qo'shilib ko'raman. Qani. Ye, qo'shildim. Urra. Mana men o'yin boshladim. Spider ko'rmasin, Spider ko'rib qolmasa bo'ldi. Ko'rib qolmadimi? Chatga yozadi ko'rib qolsa. Chatga yozadi hozir. Chatga yozadi. Ha, u boshqa xonadaman. Oramizda bitta xona farq bor. Masalan, u kuxnyada o'tirgan bo'lsa, men mehmonxonada o'tirman. Hozir u menimcha o'zini xonasida o'tiribdi. Men mani borligimni bilmaydi hozir. U har doim tochkasini yoq 1 soat oldinmi o'ynagandik. Hozir nomerada o'ynashlarimni ko'rsatib beraman. Shunaqasiga keyin hozir chatga yozsa kerak, Spider kimsan deb. Manligimni bilib qolmasa bo'ldi. Do'stlar, bitta narsa qilib ko'rmoqchiman, qilaman emas, qilib ko'raman. Перезарядка deydi. Onlayn damanmi, Karol? Kimga otyapti? Shu Karol emasmi? Vay, Spider rip o'ldirdi deyapti. Spider jinni bo'lib qoldi deydi hozir. Vay, qilolmayman uni aytgancha. Qani endi? Karol. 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 Tepasida, tepasida, tepasida turamiz. O'ynashib turamiz. Uni yaxshi. Har doim faqat Karolni o'ldirishim kerak. O'zim o'lib qolsam, lekin plan topgan bo'ladi. Manimcha u meni kuzatyapti, men o'ldirib qo'ygandan keyin. Uni odati bor-u. Uni kim o'ldirsa shu kuzatadigan. Lekin men unaqa qilmayman. Do'stlar, ne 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 deydi-yu. Do'stlar, bitta narsa qilib ko'rmoqchiman desam, xavfli, xavfli, xavfli. Dog, dog, it yuribdi mana bitta it. Ana, meni adashim. Yaxshi. Ramadan, Ramadan. Ban beraman, ban beramanmish. Man botman yozaman, man botman. Man botman deb yozdim. Endi topsin meni kerak bo'lsa. Mani top. Hozir inglizchada yozaman. I am bot. Ana jinni qo'ryapman. Nima qilar ekan? Jinni bo'lib qoldi-yu menimcha. Ye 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 qiz bolani hol. I? I? Bam bam berordim mana. Bitta topib ko'raylik. Hozir Karolni topamiz. Mana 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 pistolet o'tiribdi-yu. Mag'rurlanib burchakda. Bittagina o'ldiribdi bechora. Pinsana. Nasrukasini to'g'irlayapti menimcha. Mana top bot. Jinni bo'lib qolyapti. Ha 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 ha. Ana ikkitali oldi. Stream qilasan. Minecraftcha noob. O'qiyapti nima, lekin ovoz eshitilmayapti. Men yana bitta telefondan streamini ko'rib o'tiribman. Nima deyapti? Ko'chaga chiqib nima qilmoqchi? Bitta qolganini topmoqchi. Yana nima demoqchi? Hozir. Jonli efir, jonli efir dedim-ku. Jonli efir qilyapti. Xo'p. Ana uni topmoqchi. Pichoqlab o'ldiraman deyaptimi? Pichoqlab o'ldirmoqchi o'zicha. Lekin pichog'i qo'liga olmadi ham. Pichoqlab o'ldirmoqchi, o'ldirib qo'ydi-yu. Va jahli chiqyapti. O'ldirmasam ismimni boshqa qo'yaman dedim. Men boshqa qo'yar ekan ismini. O'zim o'ldirib yubora qolaman uni. Shart emas u o'ldirsa. Hozir ananananaviy joyi bor uni. Men lekin anananananaviy joyda o'tirmayman. An'anaviy joydan ketishim kerak. Bilib qoladi unda mani. Shuning uchun an'anaviy joydan yo'qol bo'lishim kerak. Uni Agar yo'q bo'lganmi? An'anaviy joyga avtomatni tashlab ketishibdi. Hop. Spider hammasini o'ldirib tashlagandan keyin hayron bo'ladi u. Hunter, Hunter, Hunter. Rip topdim. Xo'p, Karol haliyam tirik. Qayerdadir yurib aylanib ko'chadami? Qayerdadir, короче, bitta so'z bilan. Bo'pti do'stlar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' omon bo'linglar. Yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham like va obuna bosish esinglardan chiqmasin. Manimcha yovuz bo'lgan, u streamda ham gapirmayapti. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar. Yana shu Counter yoki Minecraft haqida videolar chiqishini xohlasanglar, ayamasdan like bosaveringlar. Ey, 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 ey.